Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Menga juda ham ko'p odamlar lichkaga yozishdi. Biz o'zini o'zi boshqarish tizimiga o'tmoqchimiz. Shunga nima deysiz deb. Men nima ham deya olardim. Avvalambor bitta narsani tushunib yetish kerak. O'zini o'zi boshqarish bo'ladimi, o'sha sobiq JEK tizimi bo'ladimi yoki boshqaruv servis tizimi bo'ladimi? Maqsad bitta. Mol-mulkni saqlash, foydalanish va ta'mirlash. Men o'zim ham misol uchun mana Umidya boshqaruv servis kompaniya rahbarini oldida aytamanki, menga qolsa-ku men o'zini o'zi boshqarish tizimiga o'tgan bo'lardim. Nimagaki o'zimizni pulimizni o'zimiz nazorat qilamiz, lekin bitta narsaga men o'ylanib qoldimki, ertaga katta ta'mir ishlari chiqib qolsa, qaysidir ham qo'shniga uni tushuntirish, isbotlash, oldindan pul yig'ish, almashtirish yoki ta'mirlash, kapital ta'mirlash bo'ladigan bo'lsa, shu taxminiy summasini ayta olasizmi hozir? Ushbu issiqlik bo'g'imimiz har yili bir yilda 2 marta profilaktika ishlari olib boriladi. Agar avariya holatiga keladigan bo'lsa, buni kapital ta'mirlash kerak bo'ladi, yangisini o'rnatish kerak bo'ladi. Unga bu kichkina bo'g'im bo'lganligi uchun bir 20 million atrofida pul sarflanadi. Aynan shu kichkina isitish bo'g'imiga 20 million so'm. Meni uyimdagi o'sha isitish bo'g'imini almashtirganinglarda, u menimcha bir 30 milliondan ham qimmat bo'lsa kerak. Sababi turbalarimizning erta hajmi kattaroq, o'sha sababli. Mana ko'ryapsizlar hurmatli kuzatuvchilar, bu bitta misol keltirayotganim o'sha isitish bo'g'imini ta'mirlash. Bundan tashqari tom qismi bor, podvollarda uzillar bor, stoyaklar bor. Bularning hammasi pul. Agar sizlarda misol uchun shunaqa bir o'zini zimmasiga ola oladigan qo'shninglar bo'lsa, tushuntirish ishini olib bora oladigan, oldindan pul yig'a oladigan, o'sha yig'gan pullarini hisobotini bera oladigan bir qo'shninglar bo'lsa, marhamat, o'zinglar boshqarish tizimiga o'tsanglar ham bo'ladi. Lekin men o'zimga bu narsani kerak emas deb bildim. Nimagaki, meni qulog'im tinch, boshqaruv servis kompaniyasi xizmatini ko'rsatyapti. Men qo'shniga chiqib aytmaymanki, misol uchun hozir mana isitish bo'g'imi nosoz holatda, buni ta'mirlash kerak desam, misol uchun bitta qo'shnim menga nima aloqasi bor buni deydi. Yoki bo'lmasam tomdan chakka o'tsa, o'z-o'zidan ikkinchi qavatdagi qo'shni ham aytadi, meni tomim emas-ku deydi, to'g'rimi? Men unga nima pul berishim kerak deydi. Tom ta'mirlash ham hozirgi kunda arzon pul emas, misol uchun. O'rtacha bitta domda menimcha 1000 kvadrat chiqsa kerak, to'g'rimi? O'rta me'yorda shunaqa 1000 kvadrat atrofida. Bu ham hozirgi kunda 1 kvadrat necha puldan? Hamma narsani ekonom qilib qiladigan bo'lsak, 60 ming so'mdan 80 ming so'mga 1 kvadrat metri xarajat sarfi chiqib kelyapti. Demak, agar o'sha 1000 kvadratga yopiladigan bo'lsa, bir 60 million pul bo'lar ekan. Shunaqa. Ana ko'rdinglar, hurmatli kuzatuvchilar. Agar to'liq ta'mirlanadigan bo'lsa 60 million, agar qisman ta'mirlanadigan bo'lsa o'sha kvadraturasidan kelib chiqadi. Lekin ko'zda tutilmagan, misol uchun bu texnika, bu temir, buni bilib bo'lmaydi qachon buzilishini. Agar misol uchun ertaga buzilib qolsa, buni agar hozir bu buzilsa, butun domda отопление ishlamaydi, to'g'rimi? Issiq suv ham bo'lmaydi, issiq suv ham bo'lmaydi. Mana 20 millionni mana shu hozirgi xonadonda nechta taxminan 60 ta xonadondan iborat ushbu ko'p qavatli xonadonimiz. 60 ta xonadonga 100% issiqlik bosimini yetkazib beryapti hamda issiq suvni yetkazib beryapti. Demak, hozir mana shu bitta isitish bo'g'imini almashtirish uchun 60 ta xonadon oldindan 400 mingdan agar yig'ishsa, misol uchun shunaqa. Bu hozir bu 20 million ichiga usta haqqi ham kirgan. Hamma ish haqqi, material, hamma sarf xarajatlar shunaqa o'sha 16-17 milliondan yuqori bo'lib ketaveradi. Demak, o'zini o'zi boshqarish tizimiga o'tmoqchi bo'lganlar tarozga qo'yinglar, o'zingizga kerakmikin degan savollar qo'yinglar. Meni maslahatim, yaxshi, vijdonli, insofli boshqaruv servis kompaniyasini tanlab, nazorat qilib, hisobot talabini qilinglar. Maslahatim shu. Hammaga rahmat.